Megaton gazoblok zavodi O'zbekistonning Chust shahridagi erkin iqtisodiy zonada 709 gektar yer maydonida joylashgan. Hozirgi kunda yurtimizdagi eng yirik gazoblok korxonasi hisoblanib, O'rta Osiyodagi top 5 zavodlardan biri sanaladi. Zavodning yillik ishlab chiqarish quvvati 500 ming kubometrni tashkil etadi. Gazoblok 100% ekologik toza mahsulot hisoblanib, zavoddan tabiatga hech qanday chiqindi yoki yaroqsiz mahsulot chiqmaydi. Megaton zavodining asosiy maqsadi yangi ish o'rinlarini barpo etish va xalqimizga xalqaro standartdagi eng yuqori sifatli xomashyo yetkazib berishdan iboratdir.